Xo'p, mana qizlar, salom qilaysizlar, yaxshimisizlar? Yaxshi dam oldinglarmi? Mana ayolimiz Jizzaxda borib kelyaptilar uylariga. 30 haftalik ayoli ishib ketgan, do'mbira bo'lib ketgan. Ko'p o'tirgan mashinada. Yo'llar bilasizlar, yo'llarimiz juda tekis va ravon. O'sha uchun bitta chuqurga tushsanglar, siltanish kuchli bo'ladi sizlarda, siltanasizlar. Undan keyin nimalarimiz, vrachlar nima qaranglar, voditellarimiz, haydovchilarimiz juda ham akkuratniy mashina haydaydi, obgom qilmaydi, tezlikni oshirmaydi, qo'rqib ketmaysizlar. O'sha uchun uzoq masofaga borish mumkin emas qizlar. Har xil haydovchi bor yo'lda, asabbuzarliklar bo'ladi. O'sha uchun sizlar anaqa qilmanglar, uzoq masofaga yurmanglar. Bu oyoqlaring mana shunaqa ishib ketishi o'zlaring uchun diskomfort, holatni og'irlashiga, hatto og'ir tug'ruq bilan tugashi mumkin. Mana o'tgan kuni Samarqanddagi ayolim xo'jayinlar bilan borib kelaylik deb ketdi. 23 haftalik, sheykalari yaxshi, o'lchab, yozib, chizib bervordik. Yo'lda birinchidan mashina riski to'xtagan, qattiq siltangan, borib Samarqandda tug'ib keldilar. 23 haftalik bola. O'sha uchun qizlar yo'lda uzoq masofaga yurmasliklaring maslahat beraman. Agar bormoqchi bo'lsanglar ham samolyotda borsanglar bo'ladi yoki bo'lmasam poyezdlarda borsanglar bo'ladi. Ular ham baribir bezopasniy emas. Birdan to'xtaganligi hisobiga qattiq siltanishlaringiz mumkin poyezdlarda ham. O'sha uchun iloji bo'lsa uzoq masofaga bormanglar. To'y hashamlar, tug'ilgan kunlarni 1-2 marta o'tkazib yuborsanglar hech narsa qilmaydi. Kelishdikmi?